aholi bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilish orqali mavjud muammolarni aniqlash ularni bevosita joyida bartaraf etish maqsadida joylarda sayyor qabullarni tashkil etish davom etmoqda bu esa aholi vakillarini qiynab kelayotgan masalalarga yechim topishga imkon beradi kuni kecha viloyat hokimi boshchiligidagi mas'ullar uzun va sariyosod tumani aholisi bilan navbatdagi sayyor qabulni o'tkazdi muxbirimiz ushbu sayyor qabul tafsilotlari haqida xa xabar qiladi uzun tumani xatib qahramon mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 18 sakkizinchi sonli umumta'lim maktabi binosida viloyat hokimi to'ra bobolov boshchiligidagi sektorlar hamda barcha mutasaddi tashkilot va korxona rahbarlari o'z muammolarini hal etish maqsadida murojaat qilgan har bir fuqaro bilan alohida suhbatlashib ularni qiynab kelayotgan masalalar bo'yicha muhokama qildilar qabul davomida 88 nafar fuqaro tabiiy gaz bilan ta'minlash elektr energiya ta'minotini yaxshilash uchun beton ustunlar o'rnatish tarmoq tortish yo'l ichimlik suvi kabi 100 uchta masalada viloyat rahbariga murojaat qildi murojaatlarning o'ttiz birtasi shu yerning o'zida ijobiy hal etildi qabulda ishtirok etgan uzun tumani navro'z mahallasida yashovchi ikkinchi guruh nogironi laylo karimova uy joyini ta'mirlashda amaliy yordam so'rab murojaat qildi fuqaroning yashash sharoiti va mavjud imkoniyatlari to'g'risida mas'ullardan ma'lumot olingach murojaatni qisqa muddatda hal etish bo'yicha topshiriq berildi yolg'iz onamaman ikki farzand onasiman o'g'lim yo'q yordam beradigan hech kimim yo'q prezidentimizga avvalo hokimimizga الله إلهي، إشلعنا آماتنا، رواجنا، بيسنا، أمرنا، وزعقنا shuningdek uzun tumani qizil qahramon mahallasida yashovchi ikkinchi guruh nogironi yolg'iz ona nargiza azizova muddatli harbiy xizmatdan qaytgan farzandining ishga joylashtirilishida yordam so'radi murojaat shu yerning o'zida ijobiy hal etilib uzun tumani favqulodda vaziyatlar bo'limiga yong'in xavfsizligi yo'nalishiga ishga tavsiya qilindi bundan tashqari fuqaro viloyat hokimining avvalgi sayyor qabullarida ham sog'ligini tiklash uchun yordam so'rab qilingan murojaati ijobiy hal etilganligini aytib o'zining minnatdorchiligini bildirdi yaxshi qabul bo'ldi ya yaxshi holatda o'tyapti shu fursatdan foydalanib birinchi o'rinda davlatimiz prezidenti shavkat miromonovichga men katta rahmat aytaman chunki qilgan murojaatim samarasiz bo'lmadi hammasiga yaxshi natija bilan yaxshi xursandchilik bilan uyga qaytyapman sayyor qabulda yetmish ikkita masala ijrosi muddat va mablag' talab qilinganligi sababli qo'shimcha o'rganish va hal etish uchun mas'ullarga yo'naltirilib nazoratga olindi viloyat hokimining uchrashuvi kunning ikkinchi yarmida sariosiyo tumani galabutta mahallasi hududida joylashgan bo'ston madaniyat markazida davom etdi uchrashuvda viloyat hokimi 65 nafar fuqaroning bandlik ichimlik suvi ichki yo'llar tamiri elektr va gaz ta'minoti sog'liqni saqlash imtiyozli kredit ajratish ijtimoiy ta'minot kabi turli masalalarga oid 87 ta murojaatini qabul qildi qabul qilingan murojaatlarning 29 tasi shu yerning o'zida ijobiy hal etildi jumladan sariosiyo tumani Didor mahallasida yashovchi asadullo eshov hudud fuqarolari tomonidan viloyat rahbariga murojaat qilib eskirib qolgan suv minorasini yangilashda amaliy yordam so'radi fuqaroning murojaatlarini qisqa muddatda hal etish bo'yicha viloyat va tuman mas'ullariga tegishli vazifalar yuklatildi Kimda suv bizda ancha yillardan beri qiyinchilik bilan uzoqdan tashib kelib suv ichayapibmiz aholimiz ancha mana qorli yomg'irli kunlarda suv olib kelish juda muammo avvalambor prezidentimizga viloyat hokimiga shularni tashkil qilib xalqni darini tinglagani uchun avvalambor mingdan bir rahmat deyman bundan tashqari sayyor qabulda afrosiyob mahallasi hududidan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun namunaviy loyihalar asosida qurilgan o'n ikkita xonadonni gazlashtirish masalasida murojaat qilgan bir guruh fuqarolarning murojaati ham ijobiy hal etiladigan bo'ldi mas'ullarga qisqa muddatda mazkur o'n ikkita xonadonni tabiiy gaz tarmog'iga ulash bo'yicha topshiriq berildi shuningdek sayyor qabulda <laughs> hududga yaqin bo'lgan boshqa tumanlardan tashrif buyurgan fuqarolarning ham murojaatlari va ijobiy hal qilindi to'rt nafar voyaga yetmagan farzandim bor o'zim uyda tikish qilaman turmush o'rtog'im ishsiz katta qizim xolimirzayeva nasiba milliy universitetga o'qishga kirgandi shunga yordam so'rab kelundim yordam beramiz deyishdilar rahmat shuncha eshitganlari uchun sayyor qabulda kelib tushgan murojaatlarning ellik sakkiztasi qo'shimcha o'rganish va mablag' talab etganligi sababli mas'ullarga yo'naltirilib ijrosi nazoratga olindi